Assalomu alaykum, hammaga xayrli tong. Mana bugun furalarimiz kelib tushdi. Mana ochildi. Ikkita fura уже bo'shadi ham. Mana liliyalarimizni qo'yib boruvdik. Mana liliyalarimiz ochilgan holatda kelishdilar. O'tgan safar g'unchali variantlarini qo'yuvdik. Mana liliya bitta garshokda 3 tadan piyozlari 3 tadan bo'ladi. Bemalol bo'lib-bo'lib eksanglar bo'ladi. Liliyani ko'payishi yaxshi, ko'paytirishinglar oson bo'ladi. Har yili o'ta go'zal bo'lib chiqib, sizlarni xursand qilib yotadi. Bitta piyoz ko'payish xususiyatiga ega. Beor narsa. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Bugun bu 2026-yil gardeniyalarni qo'yib boruvdik. Gardeniya o'ta ham hidli bo'ladi guli. Gardeniyalarimizdan ham keldi mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Mana уже klientlarimiz уже mashinaga olib ketishyaptilar hammasini. Mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa chiroyli kameliya gullarimiz keldi mana. Gortenziyalar keldi mana. Gortenziyalar 160 mingdan berilyapti mana. Розовый, голубой цвет, ko'k, oq, hamma цвет laridan kelgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomer 90lik shu o'sha 919 54 84. Geranimiz. 20 ming tuvagi. Geranimiz 20 ming. Mana bu oldi qatori 15 mingdan mana. 15 mingdan bular. Mana unisi 20 ming orqa qatorlari. Geran bu ham. Mana u siklament 25 ming. Mana bu geranimizni карликовый sorti 25 ming so'm u. 25. Ha, u карликовый mayda sorti. Bularchi? Bular deformatika bular. Bular 20 ming. Primola 10 mingdan. Bular 10 mingdanmi? Gvozdikamız bor 25 mingdan. Bu taraf ham sizga qarashli. Hammasi bizda. Mana bu mandarinlimi bu nima? Bu? Mandarinlar 400 mingdan. Hukumat bilan mandarin. Nechi pul kenay mana bular? 25. 25 ming. 25, 30, 35 har xil. Atirgul nechi pul? Nechi pul dedingiz atirgul? Yashigi bilan olsa 10 ming. Yashigi bilan 10 ming. Ha, o'pka. Donaga Donaga 12 ming. 12 ming. Mana 12 ming donaga, yashikka 10 ming. Nima oti nima edi bu gullar? Primula. Primula. Nomer qoldiramizmi? Bilmadim. Aytib yuboring nomer. 94lik. 94lik 938 938 78 00. 78 00. Bu taraf ham sizga qarashlimi, narigi taraf? Hammasi oxirigacha. O'shani ham aytib yuboraylik. Odam bor 900 ming. 150 ming. Tuvagi. Ha, mana shular 100 mingdan ketdi dakasi. 100 mingdan. 150 mingdan. Mana biri 80 mingdan, ana biri 20 mingdan, ana 100 mingdan, mana bu ham 100 mingdan. Zalatoy ikkitasi 15 ming. Nechi pul oldidagilar? Oldi 60 ming. 60 ming. Piyozi ham yo'q, o'sgani ham qolmadi. 60 ming so'mdan. Bular 80 ming so'mdan. Oldidagilar 60 dan, 80 dan. Mana mana buni yopishtirsa yetim. Bular 20 danmi? 25 ming. 25, 60, 80. Endi olishingizga bog'liq, kelishtirib beraman aka, olsangiz qani. Nomer qoldiramizmi? Ha? Nomer. Yo'q. Shart emas. Bular 15 ming. Nomi nima edi bular? Bu Geran. Geran 15 ming tuvagi. Atirgulchi? Atirgul 50 ming. Tuya deydi. 50 ming so'm. Yashi deydi 15 ming. O bu çeri olib turibmiz. Qaysi yerda? O bu cherdagisi. Ha, kichkinasi. 15 ming. 15 ming. Bularchi? 25 ming pastdagi ikkita yashidi 25 ming. Yana ikkita yashidi 10 ming. Ha, ular 10 mingdan. Mana bu sariq, oq. Bular 1,5 mingdan donasi. Yashigi 75 ming bo'ladi. Elita bo'ladi ichida. 1,5 ming? 75 ming bo'ladi. Ha, 1,5 Donasi? ming. 1,5 mingdan. 1,5 ming so'm. Yashidi 50 ta. Ha, 75 ming yashigi. Nomer 99lik. 99lik 636 636 96 69. 96 69. Bo'ldi, rahmat. Hammasi atirgulmi bulardi? Hammasi atirgulmi? Nechi puldan? 8 ming mana oddiy sortlari Dolce Черный Маги, Белый Медведь, aka 8 mingdan. Ha, Piyonlar 10 mingdan aka. 5 yili 50 mingdan donasi. ha. Kelishtirib berasiz ko'proq olsa. Qancha ko'proq? Endi olsa-da. Bo'ldi aka, kelishtirib beramiz. Nomer Chiroyli qoldiramizmi? narx beramiz. Qoldiramiz. Aytib. 93lik 5 6 7 15 59. Rahmat aka, savdoyingiz. Bo'ldi, chaqdi. Narxlari 45 ming, 50 ming so'mdan o'ziga qarab. Oldidagilar. Ha, o'sha. Bular 20 ming so'mdan donasi. 20 ming. Bular 5 ming so'mdan gladiolslar. 5 mingdan. Gipastir, gladiols, gargina. Rahmat aka. Piyon bormi? Nechi puldan aka? 1008 Donasi. donasi. Hammasimi? Donasi, donasi. Yo'q, hamma gullarmi mana shu yerdagi? Hamma gullar 1008 dan donasi. Yashikkachi? Yashikka 1700. 1700. Nomi nima bu gullarni? Kapalak gul. Kapalak gul. Sekin Xorazmga. Xorazm. Oldingi yakshanba kuni oluvdim-ku. Ha, ha. O'shanda so'rashdi yana nomer qoldir, keyin Ha. har kun bo'ladimi bozor deb. Nomer qoldiramizmi? Aytib. Nechta ketadi? Bilmadim endi nomer, telefon nomer qoldiring. Dedikmi? Ha, 94lik 94lik 835 835 71 95. nechi? 71 95. 71 95. Yaxshi aka, savdoyingiz. Nechi pulda atirgul? Atirgul mamlakatliklar aliylar 12 mingdan yashikka. Yashik 35 tadan. Bardoviylar 18 mingdan. Bordovi 18, mana bular 12 12 mingdan. Donaga donaga 15 mingdan aliylar. 15 ming. Bardoviy 20 ming. Bu gullarchi? Primulalar yashigi 150 ming, 7,5 mingdan tushadi donasi. Donaga 10 mingdan. Aha. Mana bular? Rahmat. Mana do'stlar. Rahmat. Lolalar nechi pul? 20 mingdan. 20 ming so'm lola.